실용적인 분이 더 대접받는 국민 가게입니다. 아무리 작은 돈도 그 속에 담긴 땀의 가치는 크기에 천 원도 소중하게 대접받는 곳 다이소. Assalomu alaykum qizlarjoylar, tuzukmi sizlar charchamasdan yuribsizlarmi qizlarjoylar? Men bugun sizlarga Koreyani hamma joydan topsanglar bo'ladigan bir Daiso magazini haqida gaplashamiz bugun. Qizlarjoylar, sizlarga yuborib berayotgan narsalarimni juda ham ko'pi Daisoga tegishli bilasizlar. To'g'ri, Daisoni 90% narsasi Xitoyga tegishli bo'lsa-da, 10% narsasi, ba'zida 15-17% bo'lgan narsalari boshqa tarqoq davlatlarga tegishli. Masalan, Koreya, Indoneziya, Malayziya va boshqa davlatlarga, ba'zida Singapurga, Indoneziyaga, Pokistonga, Indiyaga tegishli mahsulotlarni ham uchratishinglar mumkin bo'ladi, lekin asosiy mahsulotlari baribir Xitoydan kiritilgan bo'ladi. Va endi hozir Daiso qanday magazinligi haqida birozgina gaplashib olamiz qizlar. Qizlarjoylar, aynan bu Daisoni sizlar Koreyani hamma joyda ko'rishinglar mumkin. Masalan, juda ham qishloq bir joyga bordinglar va arzonga bir narsa kerak bo'lib qoldi. Mutlaqo o'shitlardan uzog'i bilan 1 kilometr, 2 kilometrga albatta sizlar aynan Daiso magazinini topib olsanglar bo'ladi. Lekin bu Daiso magazini aslida Koreyaga umuman tegishli bo'lmagan bir kompaniya qizlar. Chunki bu kompaniya 1972-yilda Yaponiyada tashkil topgan va Yaponiyada tashkil topgan vaqtida uning nomi Daiso emas, Daiso Industries bo'lib ochilgan. 1972-yilda Yaponiyada Hirochiko Yano nomli bir kishi tarafidan juda ham yaxshi bir magazin yaratilgan va bu bora unga qarshi bo'lgan, ya'ni unga raqobatchi bo'lgan odamlarni sindirib boshqa kompaniyalarni umuman u bilan raqobat qila olmaslikka olib kelgan va natijada hozirgi kunda eng boy va milliarderlar safida turadigan bir kishilardan biri. Albatta u kishi hozir vafot etgan va u kishining boyliklari farzandlariga qolgan qizlarjonlar. Hirochiko Yano 1943-yil 19-aprelda Beijing, Chinada tug'ilgan qizlarjoylar. Tushunishingiz uchun aytibmanki, demakki u kishi keyinchalik Yaponiyaga ko'chib ketganmi yoki o'sha yerda fuqaroligini olib ketganmi, u haqida hech bir fikrim yo'q qizlar. Men bilishim bo'yicha u kishi o'zi aslida Xitoy bo'lgan, lekin keyinchalik Yaponiyaga ko'chgan va kompaniyani Yaponiyada ochgan bir kishi bo'lgan va yillar davomida Hiroshima yaqinlarida yashagan bir kishi bo'lgan qizlar. Va albattaki Daisoni qurgani va 2024-yilgacha bo'lgan muddat ichida Daison juda ham katta bir shirkat holiga keltirib, juda ham ko'p davlatlarga yoyilganning yagona bir sababchilaridan biri hisoblanadi. Va yana bir ma'lumot bizga kerakki, u kishi 2024-yilda 80 yoshida vafot etgan. Endi esa Daisoga qaytamiz qizlar. Aynan Daisoni 90%, ba'zida 87, ba'zida 80% narsasi Xitoy deyishimizning sababi, u yerda har xil, hattoki o'yinchoqlar, kosatovlar, maishiy narsalar, ko'rib turganinglardeki o'yinchoqlar va har xil u yerda kerakli bo'lgan, masalan, kunlik hayotingizga kerakli bo'lgan ko'p narsalarni u yerdan juda ham arzonga sotib olsanglar bo'ladi. Daisoni narsalari asosan 10,000 so'm bilan 50,000 so'm o'rtasida o'ynaydi qizlar. Ya'ni sizlar 10,000 so'mdan 50,000 so'mgacha bo'lgan narsani bemalol o'shitdan topib olasizlar. Yana bir ma'lumot, 50,000 so'mdan qimmat narsalar Daisoda sotilmaydi qizlar. Eng baland narxi 50,000 so'mni tashkil qiladi. Va hali aytib o'tganimdek, bu joyda, ya'ni Daisoda olayotgan narsalarni sizlar faqatgina Xitoy deb o'ylamasliginglar uchun aytibmanki, ko'p narsasi baribir ham Xitoyda tashkil qilsa-da, koreys narsalarini ham Indonez, Vyetnam, Malayziya kabi davlatlarda ham narsalari topiladi. Faqat bu narsalarni albatta orqasida yozib qo'yilgan bo'ladi. Masalan, Made in China yoki Made in Indoneziya, Malayziya kabi qizlar. Endi hozir birozgina sizlarga narxlarni tushuntirib o'tmoqchiman. Shu yerda hozir ko'rib turgan idishlarni hammasi 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 orasida o'ynaydi. Lekin agar sizlar betdan olmasdan deylik, sizlarga bir chashka kerak bo'ldi va sizlar betdan olmadinglar, yo'q men original olaman, koreyskiy olaman deb koreyskiy magazinga kirdinglar. Koreyskiy magazinlarda
chashkalari 70 ming so'mdan boshlanadi qizlar va oddiy chashkalar va shu bilan 650 ming so'mgacha ketadi. Va men kelganimdan buyon Made in Korea, ya'ni Koreya yozilgan biror bir chashkani hattoki 7 ming, ya'ni 70 ming atrofida hech ko'rmadim. Meni bir o'rtog'im aytgani uchun aytyapman buni aslida. Chunki men 17 mingdan boshlangan juda ham ko'p chashkalar ko'rdim. Ya'ni bu yo 170 ming, 160 ming o'rtasida o'ynaydigan so'mmada bo'ladi qizlar. Bu degani biroz qimmat degani. O'shaning uchun даже chet elliklarning mutlaqo juda ham ko'pi Daisodan narsa oladi. Lekin koreyslarning o'zi ham masalan uyda kerakli bo'ladigan juda ham melchovka narsalarni почти Daisodan qilishadi qizlar. Shuning uchun ham Daisoga qachon borsam har doim odam juda ham ko'p bo'ladi qizlar jonli. Birozgina ma'lumot o'rnida aytib ketaman. Mana hozir narxlarni birozgina sizlarga tushuntirishga harakat qilaman. Ko'ringlar, mana mana shu yerda ko'rib turgan juda ham ko'p paypog'iylar bo'lsin, narsalar bo'lsin, 10 ming, 20 ming so'm o'rtasida o'ynaydi qizlar. Tabiiyki bularni sizlarga masalan sotayotgan vaqtda hech kim 10 ming, 20 ming so'mga sizlarga bermasa-da, lekin asl narxlari shunday, shunaqa narxlar atrofida bo'ladi. Detskiy kiyimlar, ichki kiyimlargacha sotiladi. Shunaqa yosh bolalar uchun so'mchkalar bor, 30 ming so'mlar atrofida bo'ladi qizlar. 30 ming, 50 ming. Mana shu ayovchalar ham 50 ming so'm atrofida ekan qizlar. Bu ham shunaqa 50 ming so'm atrofida. Bular birozgina arzon bo'ladi. Bu ushab turganlarim 20 ming, 30 ming atrofida bo'ladi bular. Chunki matosi birozgina qanaqadir un qopini materialga o'xshasa-da, lekin juda ham chidamli qizlar. Va ko'rinishi birozgina shirin. Bularni ichida ovqatlarni solib, hech qanaqa achitmasdan bemalol sizlar piknikka chiqqan vaqtingizda olib yursanglar bo'ladi. Anaqasi ham kattagina. O'yinchoqlar ham shunaqa qizlar. O'yinchoqlar ham o'sha narxlar o'rtasida o'ynaydi. Va har xil mamnaqa bir o'quv qurollari ham 10 mingdan 50 ming so'mgacha. Bu ham hozir 50 ming so'm ekan qizlar. Ko'rinishi juda ham chiroyli, shiringina. Ayniqsa bolalar xonasiga qo'yib qo'yilganda. Ruchkalar, qalamlar solishga rosa ham chiroyli turadi. Bu esa hayvonlar uchun, ya'ni to'ng'ullarning anaqasi, ovqatlanish narsalari, har xil go'shtchalar, bilasizlarki, men mushularim bor, maza qilib yeyish uchun albatta men borib Daisodan ko'p olaman. Chunki sababi arzon qizlar. Mana shu ko'rib turganinglarning hammasi 10 ming so'mdan qizlar. Mana yeydigan har xil oziq narsalari bular 20 ming so'mdan, tirnoq olishga har xil anaqalar mana 10 ming so'mdan bular ham. Qaychilar, itilar bo'lsa, shuyilar bo'lsa, qaychilar 10 ming so'mdan. Shampunlar har xil, masalan, yuvintirish uchun shampunlar 30 ming, 40 ming, 50 ming so'm atrofida o'ynaydi. Va albatta hayvonlarning kiyimchalari. Men juda ham ko'p olib berdim aslida, faqat Daisoning ko'p kiyimi meni o'g'lishimga birozgina tushmadi. Har xil shapchkalar bor. Bularda ham narxi har xil o'ynaydi. Asosan kiyimlar 50 ming atrofida bo'ladi. Chunki hali aytib o'tdim, Daisoning eng qimmat narsasi 50 ming so'm deb qizlar. Bu esa hayvonlarning o'yinchoqlari rosa ko'p qizlar. Hayvoninglar bo'lsa, olib bersanglar maza qilib o'ynab yuradi. Tabiiyki har xil narsalar bor. Itlarniki, mushularniki bo'lganligi uchun o'zingizga yoqqanini tanlab olaverasizlar. Bittagi oziq moddalar ham hammasi mushukchalar va itlar uchun moslashtirilgan. Bular esa dekorativ narsalar, uyingizga qo'yib qo'yishingiz mumkin bo'lgan har xil gulni, vazelni narsalar. Ko'ringlar, shunaqa shirin narsalar. Mana bular 30 ming so'mdan ekan qizlar. Har xil ranglari bor, ko'rganingizdaqa. Bular ham 30 ming so'm atrofida. Masalan, mana shunaqa narsalarni, koreyskiy narsalar olaman desanglar, hech qachon 30 ming so'mga bu yerdan narsa topa olmaysizlar qizlar. Bular 20 ming so'm atrofida ekan qizlar, ko'ringlar. Bular esa gul, masalan, sizlar uyingizda gul ekmoqchi bo'lsanglar, hamma narsasi tayyor holda sotishadi qizlar. Masalan, bitta idishning ichida ham guli, ham idishi, ham uni ichidagi mineralkalari bilan birga sotishadi. Bu esa kosmetika vositalar qizlar. Kosmetika vositalarini hammasi, почти hammasi koreyskiy bo'ladi qizlar. Ya'ni Xitoyda narsasini olib kelib qo'yishmaydi. Bular ham sizlarda kosmetikalar, ya'ni ichiga har xil broshlarni solib qo'ysanglar bo'ladi, qalaminglarni, qo'shimchalarni bemalol solib qo'yib ishlatsanglar bo'ladi. Bu esa personal pudrlar qizlar. Bu pudralar ham aynan Daisoda sotiladi qizlar.
Personalda har xil mahsulotlar bor. Personalda qo'shinlari, pudrichkalari, qalamlari, pomadalari aynan Daisodan topishingiz mumkin. Va albattaki bu narsalar Made in Korea, ya'ni Xitoy emas. Yana bir aynan personalli mahsuloti bu ham qizlar. Narxlari har xil qizlar. Personal narsalari ham 30 ming, 40 ming, 50 ming so'm atrofida o'ynaydi. Juda ham ranglarini chiroyli qilib chiqarishyapti. Uj mana tuni molliga tegishli bo'lgan har xil lab uchun tentlar qizlar. Bu-chi birozgina waterli, ya'ni birozgina suvli suyuqroq turadi, tentli turadi. Unaqa bir mat holda turmaydi bular. Bularning ham ranglari juda ham chiroyli. Aynan sizlar uchun ko'zga liner chizish uchun laynlar, mana pastda men anaqasini birozgina olmabman. Mana ko'rganingizdek ko'zinglarni chetilagiga chizsa bo'ladigan laynlar. Bularning ham narxi har xil qizlar, har xil narxlarda o'ynab turadi. Masalan, Daisoda 30 ming sotilgan narsa 2 kundan keyin borsanglar 30 mingdan 40 mingga chiqib qolmasa-da, baribir qanchadir bir vaqt ichida ularda ham narxi o'zgaradi. Lekin aytib o'tganimdek, unga skitka bo'ldi, bunga skitka bo'ldi deb o'ynatishmaydi. Bu esa zerodan shunaqa makiyaj chiqaruvchilar 50 ming so'mdan bular. Va albatta ko'z tushi qizlar, buni ham sifati juda ham zo'r, 30 ming so'mdan bular. Bu esa broshlarning juda ham ko'pi China qizlar, ya'ni Xitoyniki bular. 10 ming, 20 ming, 30 ming, 40 ming, 50 ming atrofida o'ynaydigan mahsulotlari Rossiya ham ko'p. Mana bular 50 mingdan ekan. Bular esa 10 ming so'mdan, bular 30 ming so'mdan. Ya'ni narxlar bir-biridan birozgina farq qilsa-da, aytganimdaqa o'rtalama. Mana bu 10 ming so'm qizlar. Lekin Made in China bular. Pompilarning ham har xil ranglari bor va pompilani ba'zida Made in Malayziyaga tegishli bo'lgan yoki Indiyaga tegishli bo'lganlarini ham bemalol topsanglar bo'ladi. Ba'zida esa Yaponiya, ya'ni Japanese bo'ladi. Yaponiyaniki bo'ladi. Bemalol ulardan ham topsanglar bo'ladi, lekin ko'p emas, hali aytib o'tganimdaqa. Bular ham hammasi pashti 10 ming so'm atrofida bu narsalar. 10 ming so'm, 20 ming so'm, 10 ming so'm. Shunaqa qizlar jonlar. Bu esa qo'shi birozgina anaqasini to'g'irlayotgan narsalar. Bularning ham narxi har xil o'ynab turadi. Masalan, 10 mingligi ham bor, 20 mingligi ham bor. Men bu hozir oxirgi ushlaganim men o'zimda ham bor. Sifat ancha yaxshi qizlar, hech narsa bo'lmaydi. Teriga ham zarar bermaydi. Ya'ni yulib tashamaydi. Ba'zida narsa olasizlar, masalan, qo'shimni tekisli yoki birozgina men bu chakak qismi bilan tuklarni anaqa qivori degan vaqtinglarda birozgina yulmasligi uchun birozgina anaqani sifatisidan olishingiz ham muhim hisoblanadi. Va har xil idishlar qizlar, bilasizlarki, toner idish, serum idishlar va ba'zida kremlardan bo'lib sotishga ham qilsanglar, shunaqa idishchalar mavjud. Bu esa atirlar qizlar. Buni ishlatmagan odam qolmagandir. 10 ming so'mdan bularning hammasi Medipelga tegishli bo'lgan shunaqa bir maskalar, yuz uchun maskalar, oziqlantiruvchi, namlantiruvchi, oqartiruvchi, tinchlantiruvchi bo'lgan maskalari qizlar. Bularning ham narxi juda ham chiroyli narxlarda. Hozir narxiga qaramadim qizlar. Bular esa hali ko'rsatdim, buni yana qaytib oldimmi videoga bilolmadim. Gullar uchun ishlatiladigan har xil masalan narsalar. Bu esa oziq beruvchilar. Masalan, bir gul oldinglar, aynan mana shu tompochani bittasini shunda gul ichiga suqib qo'ysanglar, mana xuddi shunaqa qilib oziq berib turadi va bu bitta suqqaninglar bemalol 1 hafta, 2 haftaga yetadi qizlar. Va juda ham yam-yashil bo'lib turadi. Bu esa kemping qari narsalari qizlar. Sizlar kemping qilib mashinalarga ketayotgan vaqtinglarda shu narsalardan o'zinglar bilan olsanglar, sizlarga juda ham ishinglarga yaraydi. Chunki etga borib ovqat qilishinglar mumkin. Sizlarga uchun gaz kerak bo'ladi, har xil svetlar, idishlar kerak bo'ladi. Go'shtni lap-lap pishirib olish uchun aynan shunaqa setichkalarga ham kerak bo'ladi-yu, masalan, o'sha vaqtida juda ham arzonga aynan mana mashitdan topsanglar bo'ladi. Chunki agar sizlar buni koreyskiy olaman desanglar, eng arzon 300 ming so'mdan boshlanadi koreyskiy narsalar qizlar bunaqalarni.
Bular esa yeydigan narsalarni pashti hammasi koreyskiy bo'ladi qizlar. Yeydigan narsalarni olib kelib Xitoydan to'ldirishmaydi ya'ni. Bular har xil abur-jubur narsalar, ya'ni chipslar, mayda gulchalik konfetchalar, shunaqa narsalar. Tabiiyki bularning hammasi halol degani emas. Albatta sizlar o'qib, tarkibiga qarab turib olsanglar bo'ladi. Bu esa aynan xonanglarga, uyinglarga ishlatishingiz mumkin bo'lgan hid tarqatuvchilar yoki bo'lmasam hojatxonalarga birozgina havo tozalagichlar mavjud, kiyimlarga ilib qo'yiladigan narsalar, ya'ni o'psha qilib aytganda sizlarga hid beruvchi, kiyimga hid beruvchi, xonaga hid beruvchi narsalar. Men aynan mana shunday ishlatib ko'rganman qizlar. Hidi juda ham yaxshi deb o'ylab olib, men uyga 3 marta sepib, faqat boshimga og'riq kirgan bir mahsulotlardan biri. Narxi 20 ming, lekin uyga sepganimda men 3 marta sepdim, boshimga og'riq kiraverdi qizlar. O'shandan keyin otib olgan bir mahsulotlarimdan biriga aylangan. Bular esa shamlar, xonangizga shunaqa chiroyli hid berib turuvchi, o'ziga tortuvchi bir mahsulot. Tropical Breezda meni uyimda ham bor qizlar, o'zim ishlatyapman. Hidi normalniy, lekin unaqa ko'p soatlab yoqqaningizda birozgina boshni aylantiradi. Lekin uzog'i bilan 20-30 daqiqa yoqqaningizda normalniy hid tarqab, hech qanaqa boshinglarni og'ritmaydi. Keyin lavandasini ham hidini yaxshi deyishdi, lekin men ishlatib ko'rmadim. Va bularning ham narxi har xil 30 ming, 40 ming, 50 ming atrofida bo'ladi qizlar. Bonichkalarni bilasizlarmi? Sizlarga bonichkalarni sotayotgan odamni mana naqa deb tushuninglar. Bonichkalarni yuborib berish biroz problema. Ya'ni idishi og'ir. Mana naqa narsalar yaxshi. Nimaga idishi-yu tip sotasizlar, sinmaydi, ya'ni og'ir emas. Va har xil o'quv qurollari bor qizlar. O'quv qurollarini hamisha Daisodan olgan ma'qul. Nimaga aytayman? Narxi arzon, baribir ichi o'sha qog'oz, o'sha daftar, dizayn bo'yicha koreyskiy bilan solishtirganda birozgina orqada qolsa-da, ammo ichlari bir xil bo'lganligi uchun juda ham ko'p pul sarflashga hojati yo'q. Lekin agar juda ham sharoitingiz zo'r bo'ladigan bo'lsa, tabiiyki koreyskiysini olsanglar ko'proq yaxshi, chunki usti ko'rinni juda ham chiroyli bagati bo'lgan daftarlari rosa ko'p va juda ham ko'p 250 mingdan boshlangan oddiy daftarlarini o'zi. Bu ham o'quv qurollar uchun 30 ming so'mdan daftar anaqasiga yopishtirib qo'yiladigan, ishingizga rosa yaraydigan, ya'ni o'qimishli bo'lgan bolajoninglar bo'lsa, bemalol olib bersanglar, ishiga rosa yaraydigan bir mahsulotlar rosa ham ko'p qizlar. Chunki bilasizlarki, yosh bolani baribir o'qitgan ma'qul, o'qitgan vaqtida unga aynan shunaqa milchovka narsalarni olib bersanglar ham o'qishga birozgina yanada qiziqishini orttirgan bo'lasizlar. Va albatta tekpeylarni ochadigan, ya'ni sizlarga keldi narsa, o'shalarni ochasizlar, ochgan vaqtingizda qaranglar qanaqa shirin pichochalar. Hammasi 10 ming so'm, 20 ming so'm, 30 ming so'm o'rtasida o'ynaydi. Ya'ni masliga pochta yuborib beraman. O'sha pochtalarni mana shunaqa chiroyli shirin bo'lgan pichochalar bilan ochsanglar yanada chiroyli qizlar. Aynan mana bunaqa steklar ham bor, ya'ni qalbchalar, yurakchalar ichiga bir nimalar yozib turib devorligiga yopishtirsanglar yoki bolanglar slovar yodlayotgan vaqtda ham yozib derazalarga yopishtirsa bemalol chiqarish oson. Lekin birozgina qog'ozli bo'lgan aboyli narsalarga yopishtirganingizda birozgina aboy ko'chirish ehtimoli bo'lgani uchun aboyga yopishtirishni maslahat bermayman qizlar. Bu esa dekorativ narsalar, ya'ni dekorativniy gullar. Bularni ham sizlar maza qilib uyingizga ishlatishinglar, oshxonangizga ishlatishinglar mumkin. Tabiiyki bular tabiiy emas. Bular sun'iy narsa, ammo chiroyli qizlar. Buni bir ajoyib bog'ga kirgan deb bo'lib qoladi odam. Buni ham narxlari 10 ming so'mdan o'ynasa-da, 10 ming so'mga pashti narsasi ko'p emas. Asosan 20 ming so'mdan boshlanadi. 20 mingdan 50 ming o'rtasida gullarni bemalol topib olasizlar. Masalan, mana shu dumalochalar ham 20 ming so'm atrofida qizlar. Ya'ni biror bir kuz faslini yoz, bahori yasatmoqchi bo'lsanglar, yopishtirib olaverasizlar. Bular esa soch uchun mahsulotlar, har xil soch bo'yaydigan shutichkalar, tarolar, tretmentlar, shampunlar, soch toniklari, shunaqa, ya'ni soch uchun kerakli bo'lgan mahsulotlarni aynan shu yerdan topsanglar bo'ladi. Va bu mahsulotlarning ichida Made in China'si yo'q qizlar. Juda ham ko'pi Made in Korea, faqat Koreyani ko'p narsasini hammasini olib kirisha olmaydi, chunki o'zlaridagi bor shartnoma qilganlarini olib kirishadi bular ham. Ko'ringlar mana. Har xil yuvinadigan detskiy narsalari ham ko'p, aynan oyoq uchun narsalari ham ko'p. Aynan shunaqa bir oyoq kremi xohlasanglar olib ishlatsanglar bo'ladi.
tuk olmoqchi bo'lsanglar, bu kremdan ham olib ishlatsanglar bo'ladi. Ya'ni tukim juda ham bir qalin emas desanglar, bundan olib ishlatib yuborsanglar bo'ladi. Tukinglar o'ta qalin bo'lsa, zo'r ovoradi demayman, ko'proq qalinlashtirib qo'yganinglarda oladigan bir mahsulot. Bular esa sovunlar. Sovunlarni ham har xil narxda, mana bular 10 mingdan ekan. Bular 30 ming atrofida o'ynaydigan bir sovunlar qizlar. Charcoal, ya'ni birozgina yuzi yog'li bo'lgan odamlarga ko'proq tushadigan bir sovunida oxirgisi qizlar. Shunaqa mana shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, aynan chetlardan tavsiyalar bo'ladi. Bu esa erkaklarning uxotlari. Erkaklar uchun soqol oladiganlar, soqol oladigan shovergellar va muzlatadiganlar. Bular esa aynan ayollar uchun, erkaklar uchun bir xil tushadigan porni clear pad, ya'ni yuzinglardagi qoldiqlarni oladigan pedlar. Va har xil bridge shunaqa bir mahsulotlari bor, toniklari, cleansing foamlari yoki bo'lmasam gellar, kremlar hamma yoqda shetdan, ya'ni Daisodan ham topsanglar bo'ladi aslida. Ko'ringlar mana. Hammasi narxi har xil betdagi narsalarni ham qizlar. Keyin Medica'ning narsalar bor, Medica 21 ga tegishli bo'lgan. Undan tashqari Gem Solutionlar bor. Aynan qoshinglarni ololmasanglar, aynan shunaqa narsa bu qanday bo'lsa, bir tinga qimmati bo'layman buni, lekin balki ishlatganda zo'rdir. Tkaniviy maskalar bor pastda. Va aynan mana bu maska juda ham yaxshi. Uyingizga maska qilib yasayman degan vaqtingizda ishingizga rosa yaraydigan bir maskalardan biri bu ham qizlar. Ko'ringlar, har xil yuzingizda yog'lanqi narsalar, trouble narsalar, yuzim bilchillab o'tdi degan qizlarga rosa yaraydigan bir powderlar bor, qog'ozlar bor. Va har xil yuz uchun modeling maskalar, tkaniviy maskalar, sleepingli maskalar bor va narxlari, mana masalan mana shuni narxi 20 ming so'm qizlar. Glutationli. Buni narxi esa, buni ham rejali shatli bu ham. Buni narxi ham 20 ming atrofida. Oziq beruvchi hisoblanadi bular. Mana bu hialuronli, namlantiruvchi redel shati bo'lgan, bu ham 20 ming so'm. Ko'ringlar, mahsulotlar rosa ham ko'p. Xiyallar, bularning ham narxi bir-biridan o'ynab turadi. Bu videoda video avotdim, kelib bittasi to'mpibdi. Ko'rib turganingizdaqa betda cho'cholab narsalari bor qizlar. Har xil lab uchun sleeping maskalar va aynan yuz tozalash vositalari bor. Yuz tozalash vositalari ham, keyin bunaqa skrablar bor. Skrablar 30 ming atrofida qizlar joylab bular ham. Hidlari har xil, terilarga mosini, hidi qanaqasini yoqtirsanglar, shuni bemalol hidlab ko'rishinglar uchun testerlarigacha bor. O'zingizga qanaqa hid yoqsa, o'shanisini bemalol olishinglar uchun. Bu esa aynan sizlarning yuzingizga, ya'ni nina bo'lib yopishtiriladigan maskalar, tkaniviy maskalar va hali aytib o'tganimdek birozgina yuzinglarni tozalaydigan maskalar bor. Bularning ham hammasi 50 ming, 30 ming atrofida o'ynayapti ekan qizlar. Bitta hozir yuzingizga o'g'ri chiqsa yopishtiradiganlar, bular esa ko'zoynaklar. Ko'zoynaklar ham har xil 10 mingdan, 20 mingdan, 30 ming, 40 ming, 50 ming atrofida bemalol topsanglar bo'ladi. Faqat ochkilarni pashti hammasi Xitoy ochkilari qizlar. Bitta esa ayollar uchun kerakli bo'lgan va undan tashqari quloq tozalaydiganlar ham har xil qizlar 10 ming, 20 ming, 30 ming atrofida bo'ladi. Bu esa soch uchun aksessuarlar. Bular esa har xil, ya'ni multishular, ya'ni nam sochuvchilar. Hammasi har xil. Mana bular 30 mingdan ekan qizlar. Va albatta hozir boshqa bir qatorga o'tdik. Bu qatorda o'yinchoqlar bor qizlar. O'yinchoqlarning ham har xillari bor. Maza qilib boljoniylik olib beraman desanglar, o'ynaydi. Faqatcha o'yinchoqlarni pashti hammasi Xitoyga qizlar. Bitta koreyskiy bo'lgan o'yinchoqlarni juda ham kam topasizlar. Ishchilar uchun har xil maskalar bor. Mana bu yerda o'yinchoqlar. Hozir men sizlarga bir ikkita o'yinchoqlarni ko'rsataman. Narxlari bilan billa qizlar. Deylik, mana shuni olib ko'rmoqchisizlar va buni ham narxi hech qancha to'rmaydi qizlar mana. 10 ming so'mdan. Mana shu o'yinchoqlarning hammasi 10 ming so'mdan ekan qizlar. Narxlar juda ham chiroyli, o'shaning uchun ham raqobatchilarni yo'qotgan deb ko'p aytdim sizlarga mana. Juda ham chiroyli. Mana bu o'yinchoqni olsanglar 30 ming so'm.
va har xil qizinglar bo'lsa, o'g'linglar bo'lsa juda ham arzon narxlarda katta o'yinchoqlar bilan butun uyni to'ldirib tashlasanglar bo'ladi va buni puli hech qancha ham bo'lmaydi. Va eng qizig'i, Koreya davlati oylik juda ham katta bo'lishiga qaramasdan bunday narx bo'lishi juda ham yaxshi. Bu albattaki rivojlangan davlatlarga bo'ladigan bir narsalardan biri. Davlatinglar qancha rivojlangan bo'lsa, ham katta oylik olasizlar, ham narsalar shuncha arzonlashadi va undan ham yaxshi bo'ladi. Chunki to'g'ri, men arzonlashadi deganda Koreyada hamma narsa arzon degan maqsadda aytayotganim yo'q. Hali ham aytdim. Shaxsan Koreyani o'zini mahsulotlarini olaman desanglar, rosa qimmat dedim. Lekin Xitoy, Bangladesh, Malayziyadan kelgan narsalarni juda ham ko'pi arzon bo'lganligi uchun xalqqa yordam sifatida. Ko'ringlar, mamnaqa bir shirin narsalar ham bor. Agar sizlar kuninglarni yozib bormoqchi bo'lsanglar, ba'zi bir ishlarni mo'ljallab yozib ketmoqchi bo'lsanglar, daftarchalar bor. O'sha daftarchalarga yozib, qilgan ishlarning ustidan chizib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu daftarchalar ham har xil 20 ming, 30 ming, 50 ming so'm o'rtasida o'ynaydi. Bu esa aksessuarlar, oyoqqa taqiladigan, qo'lga taqiladigan, lekin bularning hammasi pashti qorayib qoladi. Ishlatganinglarda bir hafta bo'lmasdan. Narsalarni olayotganinglarda aynan mana shu anaqadan apparat oldiga kelasizlar va shunda dum-dumaloq bo'lgan bir joyda shunda skrin qilganinglarda ekraninglarda pul kelib chiqadi va o'sha pulni to'laysizlar qizlar. Kartani shunda o'zingizlar solasizlar. Xohlasanglar albattaki borib sotuvchining oldiga borsinglar. Yo'q, sotuvchi xolamayman desanglar, o'zingizlar shunaqa qilib skrin qilib pulni to'lab ketsanglar bo'ladi qizlar. Va bu orada aytayki, agar sizlar biror bir narsa oldinglar va skrin qilmadinglar, mana shu so'michkalarga olib chiqib ketgan taqdiringlarda eshik oldiga borganinglarda pulini to'lamagan narsanglar avtomatik signal chaladi va hammani ko'zi sizlarda bo'ladi. Ya'ni xuddiki sizlar ertadan nimanidir o'g'irlab chiqib ketayotgandek his qilasizlar o'zinglarni. Hozir bu narsalar har xil choynaklarni, issiq narsalarni tagiga qo'yishga rosa mos narsalar. Ko'rinishi ham rosagina chiroyli ekan. Katta kichikligiga qarab bularning narxi o'zgarib turadi. 20 ming, 30 ming, 50 ming so'm atrofida bo'ladi qizlar. Bular esa marojniy tayyorlayotgan narsalar. 10 ming, 20 ming so'm o'rtasida o'ynaydigan bu mahsulotlar bilan sizlar uyinglarning o'zida bo'ljoninglar bilan mana bu 20 ming ekan. Har xil marojnilar tayyorlasanglar bo'ladi. Shu idishchani chiroyliligi, shirinligiga qaranglar. Bu ham 20 ming atrofida, lekin juda ham shirin emasmi, ko'ringlar? Lekin og'irgina idish bo'lganligi uchun boshqa bir davlatga yuborish qiyin bo'lsa-da, lekin o'zingizlar Koreyada bo'lsanglar olib ishlatishga rosa qulay. Buni ham qaranglar. Qaq bir Pinterest bo'lgan bar, piyolalar rosa shirin. Lekin men ochiq aytay, piyolalarni og'irini hech ham yoqtirmayman, chunki juda ham ko'p qo'limdan sirpanib tushib ketadi og'ir bo'lgani uchun. Shuning uchun men ko'proq ushlanadigan narsalarni yoqtiraman. Bu hali aytib o'tdim. Kuninglarni sizlar rejalashtirib olmoqchi bo'lsanglar, reja bilan ish qilmoqchi bo'lsanglar, aynan shunaqa bir mahsulotlarni olsanglar ham bo'ladi. Yoki kalendar kerak bo'lsa ham, shunaqa mahsulotlarni olsanglar 20 ming, 30 ming so'mga olib turib ishlatasizlar. Lekin ishingizga yaraydimi? Rosa yaraydi. Ham Pinterest turadi uyingizda chiroyli bo'lib, hamda ishingizga yaraydi. Masalan, shu kuni shu ish qilishim kerak. Tiq belgilaysizlar va ishinglarni yozib qoldirasizlar. Bunaqa daftar, shiringina daftarchalarni rosa ham yoqtiraman. Narxi 30 mingga teng, ko'rinishi rosa chiroyli, bogati narsa. Maza qilib ishlatasizlar qizlar. Ko'ringlar. Qalingina, usti juda chiroyli va ustidagi mana bu simpatichniy turburcha turgan narsalar albatta ovoriladi qizlar. Lekin uni tagiga istagan rasmiylarni qo'ysanglar bo'ladi. O'zinglarni, bolanglarni yoki biror bir yaqin odaminglarni. Va Redil Shatga keldik qizlar. Redil Shatni pashti hammanglar ishlatib ko'rgansizlar. Aynan Redil Shatni minilarini ham shetdan olaman qizlar. Ya'ni nima ekan? Ba'zi narsalari bor ekan koreyskiy bo'lgan. Aynan koreyskiy bo'lgan narsalarni olib turib sotaman shuning uchun. Ko'rganinglarda har xil ko'z uchun maskaralarning ham narxi har xil o'ynaydi qizlar. 30 ming, 40 ming, 50 ming atrofida o'ynaydigan maskaralar bor. Ya'ni ba'zilari sizlarning kipriklarni uzun qilsa, ba'zilari volyum beradi. Ko'p qilib turadi, lekin ham uzuni ham ko'p qiladimi? Yo'q, ikkalasi ikki xil yo'nalishda ishlaydi. Chunki uzun qilish uchun ingichka kelib uni tepaga tortish kerak qizlar.
Bu esa har xil skalplar, ya'ni sharf o'rnida ishlatishinglar mumkin bo'lgan kichik ro'molchalar, ayniqsa oq ko'ylak kiyib yuradigan qanaqadir bir murskoy sifat oq yoqali narsalar bilan ham, ko'ylaklar bilan ham rosa bo'yninglarda chiroyli turadi. Modniyatsa bo'lib yurasizlar. Bularning ham narxi har xil qizlar. Asosan 50 ming o'rtasida o'ynaydigan mahsulot. Masalan, men buni 20 mingligini pashti ko'rmaganman. Bular ham shapchkalar 50 mingda yuradi qizlar. Shapchkalarni ham 30 ming yurganini pashti ko'rmaysizlar. Mana shu qo'limda ushlab turgan oqi, mana bunaqa bir qaymoq rangi, qorasi, kiricha, hammasi 50 mingdan qizlar. Faqat razmer birozgina muammo. Chunki meni boshim birozgina kichikroq razmerda va Daisoning hech bir shapchkasi menga to'g'ri kelmaydi qizlar. Hammasi shunday kiyganimda u boshda turmaydi, betimni yarmigacha tushib keladi. O'shaning uchun birozgina bosh kattaroq bo'lgan qizlar bo'lsa razmer tushishi mumkin, lekin boshim rosa kichik meni desanglar, aslo sizlarga razmer tushmaydi qizlar. Bu esa pardalar. Koreyada yurganlar juda ham ko'p biladi. Parda naqd bir muammo Koreyada, chunki Koreyaning uylarida juda ham ko'pida даже anaqa temirchasi ham yo'q qizlar. O'zinglar qo'ydirishingiz to'g'ri keladi. Даже apatida yashayotgan vaqtinglarda ham apatiga ham o'zinglar qo'ndirasizlar. Masalan, nima deydi, O'zbekistonga bundoq uyga kirsanglar pardasi bo'ladi-yu, bitta yo'q unaqa narsa. Sizlar agar von roomlarda yashaydigan bo'lsanglar-ku, hech yo'q pardalar qizlar. Hech o'zinglar o'rnatishingiz to'g'ri keladi. O'shaning uchun parda muammosi biroz bor betda qizlar. Va Daiso'da mana bunaqa parda olaman desanglar, razmeri juda neto, juda ham kichik. 140, 40 50, 40 60, 40 80 u parda hisoblanmaydi qizlar. Men ham tushunmadim qanaqa kim ham bunaqa parda ko'p, bir ishga yaramaydigan, ya'ni na yorug'lik to'sadi, na sizlarni bekitadi. Tushunarsiz. Men bunaqa pardachalar bularni tushunaman, lekin bunaqa bir kichik pardachalarni faqatgina Pinterest uchun, ya'ni dasart uchun shunda tepaga ozgina qo'ysanglar bo'ladi-yu, lekin bunaqa parda ham kimga qanaqa ishga yaraydi hech bilolmadim. Bularni ko'proq vannaxonalarda ishlatsa kerak deb o'ylayman. Keyin mana bunaqa parda bor, quyosh o'tkazmaslik uchun. Lekin qayerdan bilay, bir parda deganda bir chiroyli bir bagati narsalar ko'z oldiga kelish o'rniga mana shunaqa narsalar bor-da. Oyoq kiyimliga o'tdik qizlar. Oyoq kiyimli ham har xil. 30 ming, 40 ming, 50 ming atrofida o'ynaydi. Rosa shirinlari ham bor. Bularni pashti hammasi Xitoy qizlar. 99% Xitoy. Yana bir narsani qo'shib 100 ham demoqchi edim, chunki oyoq kiyimni, Daiso'dagi oyoq kiyimlarni men Made in Korea deb yozilgan oyoq kiyimni hech ko'rmadim. Hammasi Made in China qizlar. Lekin Made in Chinaning ham sifati rosa yaxshilar bo'ladi qizlar. Bular esa coverlar qizlar. Har xil, masalan, eshidan kirishda va har xil joylarda bemalol to'shab qo'ysanglar bo'ladigan bir mahsulotlar. Narxlari har xil bo'lib o'ynasa-da, asosan taqalgan narxi baribir 50 ming qizlar. Shunaqa idishcha eng yoqtirgan joyim shet qizlar, chunki oshxonaga ishlatishingiz mumkin bo'lgan juda ham shirin narsalarni topsanglar bo'ladi Pinterestda. Va mana shunaqa ushlagan narsam ko'pi Malayziyadan kelar ekan bo'ladi. Indoneziya va Malayziyadan klozet ko'ringlar, eshigiga shuni yopishtirib qo'ysanglar bormi? Juda ham chiroyli turadi, ayniqsa oshxonaning eshiklariga. Bular 10 ming so'mdan qizlar. Qanaqadir bir anaqalarni yog'li narsalarni qovurib turib, shunda ustiga qo'yganinglarda ishiliga rosa yaraydigan, Pinterestni bo'lgan shiringina mahsulotlar rosa ham ko'p qizlar, ko'ringlar. Ayniqsa mana bu qiz uzatayotgan vaqtinglarda sepiga beradigan bo'lsanglar, juda ham chiroyli turadi, simpatichniy bo'lib. Oshxona mahsulotlarimiz har xil idishlar, laganlar, chinilar, bemalol topsanglar bo'ladigan mahsulotlar rosa ham ko'p. Ba'zida shunaqa narsalar bo'ladi, shunaqa ichilarga o'tiradi. Bu narsalarni ham 85-87% asosan China bo'ladi, lekin ba'zi bir narsalari albatta koreyskilari ham bo'ladi qizlar. Buni shirinligini qaranglar, rangini qaranglar, bagatiligini. Shunaqa, hattoki ya'ni bo'yninglarga osadigan har xil fartuchkalarni ham bemalol shetdan topsanglar bo'ladi. Detskiy narsalar, ya'ni detskiy oshxona uchun kerak bo'lgan piyolalari, har xil idishchalarini ham borib bemalol shetdan olsanglar bo'ladi. Ham arzonga olasizlar, hamda bolalarni ba'zida bo'ladi-yu, injo bolalar ovqat yedirib bo'lmaydi. O'shanaqa bolachilarga voy chiroyli uyab yotib yedirishiga qulay bo'ladi. Shuni ham chiroyligini ko'ringlar qizlar, juda ham chiroyli bu ham. Juda ham shirin.
Mana qizlar, Daiso asosan 2 etaj, 3 etaj, hattoki 5 etajgacha ko'rdim men. Endi 5 dan kattasi bo'lgan 6-7 etajlisini hech ko'rmadim, lekin 5 etajgachasini ko'rdim va ichi to'la liq-liq bo'ladi shunaqa joylar va odami ham rosa ko'p. Chunki buni sababi aytdim hali narxida va sifatida. Masalan, aynan shunaqa bir kostovani Koreyaning anaqasi o'zini mahsulotini deb turib umuman qimmat narxlarga, juda yonib ketgan narxlarda olasizlar. Lekin aslida Bibetdan esa juda ham arzon pullarga, bo'lib ham Koreyani puliga solishtirsanglar arzon qizlar. Chunki o'ylaylar, O'zbekistonda juda ham chiroyli Pinterestni bo'lgan shunaqa piyolalarni, idishlarni, katta laganlarni 50 ming so'mga ola olmaysizlar qizlar, juda ham ko'pini. O'zingizlar ham bilasizlar uni. Lekin bu yerdan 50 ming so'mga bemalol ola olasizlar. Hattoki yostiqlar va hattoki mana bu bo'yinga qo'yiladigan narsalar, tarozilar. Tabiiyki de tarozilarni men bu elektronik qimmat tarozini aytmayman, lekin o'rtacha men o'zim o'lchab boray, necha kilo ekanman deydigan tarozilarni ham bemalol 50 mingga olib kelsanglar bo'ladi. Bu degani juda ham chiroyli degani. O'shaning uchun ham odami ko'p qizlar. Har xil tug'ilgan kunga borayotganinglarda yoki sovg'a berayotganda shunaqa narsaga yozib bersanglar, juda ham chiroyli Pinterest bo'ladi aslida. Narxlar 10 ming, 20 ming, 30 ming o'rtasida o'ynaydi. Va har xil igrushkalar. Bilasizlar, bizda igrushkalar rosa qimmat. Bir yoqtirgan qizi bo'lsa, sovg'a beraman desa, igrushkalar eng kam 75 ming so'mdan olsa kerak o'sha ham. Eng kam u ham topsa bo'lsa, bitta eng chiroyli igrushkalari 50 ming so'mgacha. Juda ham chiroyli o'shaning uchun ham aslida bitta qizlar sovg'aga Daisodan narsa bersa, ertagi narsani birozgina xushlamaydi, chunki biladiki, karista baribir ham pul normalniy. O'shaning uchun qizlarga beriladigan sovg'alar ham biroz qimmat bo'ladi qizlar. Koreyada juda ham shunaqa narsa bor. Xona bo'lsa ham brend bo'lsin, nima bo'lganda ham brend bo'lsin, sifatli bo'lsin, shunaqa narsa juda ham ko'p. Chunki mana Koreyada do'stlarim, o'rtoqlarim ko'p. Hammasi shunaqa. Masalan, oddiy narsa melchovka bo'lsin, lekin u brend bo'lsin, juda ham xursand bo'lishadi. Tabiiyki de siz ham uni tug'ilgan kuniga brend berasiz, u ham sizga brend beradi. Siz uni tug'ilgan kuniga bir allan pachoq bersiz, u sizga olib kelib brend sovg'a qilishmaydi qizlar. Menda shunaqa bir tanishim ham bo'lgan, biri bilmasdan turib boshqa sovg'a qilib turgan holda umuman gaplashmay ham ketishgan qizlar. Shunaqa narsalar ham uchrab turadi. Lekin odatda chiqishadigan bo'lsanglar, rosa ham zo'r anaqasi bor, xarakteri bor. Koreyslarni rosa ham yoqtiraman. Ko'ringlar, shunaqa bir dekorli narsalar bor. Milchofni lekin uylarga dekor qilib qo'yadigan bo'lsanglar, rosa ham chiroyli turadi. 20 ming, 30 ming so'm atrofida bo'ladi qizlar. Ko'ringlar, ayniqsa yosh bolalarni xonasiga qo'yib qo'yiladigan bo'lsa, bilasizlar, yosh bolalar xonasiga ko'p narsa kerak, chunki ular baribir kichik, ko'p narsaga o'qiydigan, juda ham bir qalam soladigan bu narsalar rosa kerak bo'lgani uchun mana shu narsalar rosa ishga yaraydi. Bizda shunaqa narsalar nechi pul qizlar? Masalan, mana shu hozir ushlab turgan narsam 50 ming so'm ekan. Bizda mana shunaqa narsalar olmoqchi bo'lsanglar, yog'och bular, bu o'rtada aytay, plastmassa emas, yog'och qizlar. Nechi puldan shunaqa narsalar o'zimizda. Masalan, qaranglar, hozir bu oshxona uchun kerakli bo'lgan yog'och Xitoy ham emas bular qizlar. Indoneziya, Malayziyadan keltirilgan bir narsalar. Vyetnam ham bo'lib qoladi o'rtada. Sifati juda ham zo'r. Mana bunaqa bir narsalar ichayotgan vaqtingizda juda ham ishingizga yaraydigan bir mahsulot. To'g'ri, bular ko'proq shampanskilar ichiladi, lekin bilasizlar, biz shampanski ichmaymiz. Shuning uchun kolani yoki bo'lmasam hozir kola bilan fantaga ham boykot qilayotganimiz uchun sok solib ichasizlar qizlar. Narxlari 30 mingdan ekan mana. Bular har xil anaqalarni ochayotgan, ya'ni aro bir nimalarni ochayotgan, ishingizga yarasa boshqa bir mahsulot ochish uchun ishlatarsizlar. Detskilar qizlar, ovqatinglarni, tuxumchalarni shularga pishirib bersanglar, ishiga yaraydi. 20 ming so'mdan bular. Har xil mevachalar to'g'rab bersanglar, mana buni tuxum solib, u burchaga salat solib, ayniqsa kimchi solib bersanglar, luqumchadek yutib olishadi hamma yoni. Shirinligini ko'ringlar shularni ham. 10 ming, 20 ming, 30 ming o'rtasida o'ynaydi. Detskilarni juda ham ko'p. Tabiiyki 50 minglik narsasi ham ko'p. Mana chashqalarni rosa turi ko'p qizlar. Xohlaganinglarni tanlab olsanglar bo'ladi. Men shunaqa narsani ko'proq yoqtiraman. Ushlashim kerak mutlaqo. Chunki qo'lim bilan ushlaganimda shunchalar ko'p narsani sindirganmanki, alevda borsam ham shunaqa qilganman. 3-4 marta tanish bo'lganligi uchungina menga ko'pgina qo'yishganligi, odatda qimmat narsani hatib sindiravursangiz sizlarga gapiradi qizlar. Bir videoyimda ham ko'rsatdim, esingizda bo'lsa, yangi endi ochilgan bitta anaqani
shunaqa bir tenni qo'limda shuni tushirdim, hamma yoq to'kildi qizlar. Parrot уже. Kofelar ham topsanglar bo'ladi qizlar, koreyskiy kofelarni. Shunaqa so'mchkalarni ham topsanglar bo'ladi. Shirinligini ko'ringlar. Shunda yelkalarga osilsizlar, ting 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 ketaverasizlar modniy bo'lib. Va narxlari 20 ming, 30 ming atrofida qizlar. Chiroylimi? Chiroyli. Shirinmi? Juda ham shirin qizlar. Maza qilib ishlatishli rosa. Aynan yosh bolalar uchun shunaqa bir so'mishkalar ham bor. Ichida pamperslarni solib qo'yasizlarmi? Bolalarning pulini solib qo'yasizlarmi? Shunaqa qilib orqasiga ilib qo'ysanglar, ketaveradi shiringina bo'lib, to'mpillabgina. Juda ham chiroyli, juda ham shirin. Narxlari ham har xil 30 ming, 50 ming so'm. Aynan ushlab turganim 50 ming qizlar. Bu detskiy soatlar 30 ming so'mdan. To'g'ri, men bu soatlar juda ham sifatli demoqchi emasman, lekin narxi chiroyli. Lekin shular qancha ham chiroyli qizlar. Ham tegida tishi yo'q qizlar. Mana bilasizlarki, yosh bolani boshiga narsa botmasligi kerak. O'shancha tagida hech tishi yo'q bularni. Silliqqina, juda ham chiroyli turadi. Vini puhi bu, rosa shirin, ko'ringlar. Buni ham asalligini ko'ringlar. Qizchalar bo'lsa, olib bersanglar, maza qilib taqib yuradi. Hali aytdim, tegida shunaqa tishchasi yo'qligi eng muhimi. Boshiga botmaydi chunki qizlar shunda. Rosa shirin. Bu ham bor. Shunaqa bir quyonchalik, bu ham asal, buni ham tishi yo'q. Va shunaqa pompi bor, bu ham asal qizlar. Bularning ham narxi 30 ming, 40 ming, 50 ming atrofida o'ynaydi. Shu rezinacha hammaga tushadi deb o'ylayman. Ko'ringlar, ayniqsa sochi qalinroq bo'lgan qizlar shunda sochinglarni tugib olsanglar asal. Mana bunaqa oyoq kiyimli ham bor. 30 mingdan ekan bu oyoq kiyim. Shirinmi? Rosa shirin. Uyingizga olib, Pinterest qilib bemalol kiyib yuraverasizlar. Sport narsalari qizlar, agar sizlar uyingizda har xil gimnastika bilan yoki yoga bilan shug'ullanaman desanglar, ishingizga yaraydi. Qizlar bir turli oldidan ketolmagan o'simlik va gullarni shunaqa bir anaqasi narsasi ichida hamma yog'i tayyor. Guli bor, o'simligi bor, o'zingiz shuni uyga borib suv solib bemalol ishlataverasizlar. Mana bunaqalarni ichiga gullarni eksanglar, osilib turadi qizlar. Shunda osilib bubul sumbul bo'lib turadi-yu, o'shanaqa qilsanglar dekorativniy bo'lib biroz asal turadi. Men bitta hovliga turadigan men o'rtog'im bor, o'shani uyiga ko'rganim biroz havasim ketgan. Ko'ringlar, mana shunaqa qilib osib qo'yasizlar, ichiga o'simlik anaqa qilasizlar, gul ekasizlar, gul osilib biroz chiroyli turadi. Bu esa albattaki mushular, itlar uchun ovqat beriladigan qo'shuvchilar 10 ming so'mdan qizlar. Mana bunaqa budilnik soatlar bor qizlar, 30 ming so'mdan bular. Bemalol budilnikka qo'ymoqchi bo'lsanglar, telefonda ham qo'ysa bo'ladi-yu. Endi bular bir Pinterest narsalar, bo'lecha shirin ko'rinsin desanglar-da. Uyingizga qo'ymoqchi bo'lsanglar, mana bunaqa narsalar ham bor. Tabiiyki, bu detskiy xonalar uchun 30 ming, 40 ming atrofida o'ynaydigan bir mahsulotlar. Lekin detskiy xonaga mana bunaqa narsalarni qo'yishinglarni tavsiya qilaman, lekin unaqa qo'rqinchli bir nimalar qo'yishi tavsiya qilmayman qizlar, chunki yosh bola ko'p narsadan qo'rqadi va kechqurun uxlagan vaqtida shu narsalar uni tushiga kelib gapirib bir nimalar qiladi. Shuni asalligini ko'ringlar. Aytdim, narxlar 30 ming, 20 ming, 40 ming o'rtasida o'ynaydi bularni hammasini. Shirinmi, rosa shirin. Shularning shirinligini ko'ringlar qizlar. Rosa ham zo'r, Pinterest narsalar, detskiy xonalarga rosa qo'yishli. Mana qizlar, sizlarning sevimli joylar. Qizlar, Daisoda narsalar bir-biridan tabiiyki farq qiladi. Bu Daisoda bor narsa boshqa bir Daisoda bo'lmaslik ehtimoli ham bor. Chunki aytdim, Daisoni qilgan shartnomalariga qarab turib, bir magazin nimani xohlasa shu narsalar bilan ko'proq tovarlarini to'ldiradi qizlar. Takki narsalari, takki ham ko'p narsasini yoqtirasizlar. Qo'shinlari, har xil foundationlari, shunaqa bir lab uchun tentli ham kelgan, juda ham sifati zo'r, rangi juda ham chiroyli ushlab chiqarib berar ekan qizlar, ko'ringlar. Shunaqa mahsulotlar ham bor, tonerlar, pedlar, cleansing oillar, yuz yuvish vositalari, erkaklar uchun mahsulotlar, erkaklarga soch uchun kerakli bo'lgan mahsulotlar, ayollar uchun kerakli bo'lgan tonerlar, pedlar va undan tashqari makiyaj qilish narsalarigacha hamma yoq bor qizlar, shampunlargacha, tonerlargacha. Bu hozir o'sha ikkinchi bir sizlarga Daisoni narsalarini ko'rsatyapman. Buni sababi bir-biriga Daisoni narsalari juda ham o'xshasa-da, ba'zida bor bo'lgan bir narsa ikkinchi Daisoda bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun agar sizlar xo'jayininglarni Daisoga yuborib, shunaqa narsadan menga yuboring deyotgan bo'lsanglar,
bitta emas, ikkita uchta Dysonni tekshirib ko'rishini tavsiya qilaman qizlar. Aynan shunaqa hid beruvchilar. Bularni ham hammasi Dysondan topsanglar bo'ladi qizlar. Bularni narxini ham ko'rib turganingizdaqa Dysonni o'zida 30 ming atrofida o'ynaydigan bir hid beruvchilar. Hidi yaxshimi? Hidi yaxshi. Saruni hidi ham rasa yaxshi. Oqqa hidi ham yaxshi. Qizilli hidi birozgina odamni o'ziga tortuvchi. Oqqa hidi esa birozgina nejniy va yengil keluvchi hid hisoblanadi. Saru birozgina vanilniy hid kelib turadi. Birozgina shirinroq hidi bor ekan. Qizil biroz redkiroq hidi bor, ya'ni birozgina o'tkirroq, ammo odamni o'ziga tortuvchi bo'lgan bir hidi bor ekan. Ko'kka narxi nutrenniy bir hidlarga juda ham yaqin bo'lgan bir hid. Ko'ringlar mana. Bu esa vanilniy. Shuni ham rosa sotdim qizlar. Rosa ko'pchilik shirin hidni ham yoqtirar ekan. Aynan mana shu shirin hid xohlayman deb turib rosa olishdi buni ham. Keyin olib turib, "Opa, bu jashirin emas, rosa zo'r ekan" deyishdi buni. Ko'k hidi menga unchalik yoqmadi qizlar. Birozgina buni hidi nutrroq, birozgina tushmaydiganroq bo'lib qoldi. Ha, bu setilar, komplekt setilar 50 ming so'mdan bular. Bular esa bularni juda ham tez ko'rsatganligim uchun narxini ham aytishga ulgurmadim. Har xil Himalaya tuzlar cho'milayotgan vaqtinglarda 10 ming so'mdan shundoq vanilaga tashlaysizlar va yotasizlar. Qirolichadek bo'lib teringlar. Shundoq agar teringlarda narsa toshayotgan bo'lsa, bittada ovoradi qizlar. Ko'ringlar, shunaqa bir essensiyalar ham bor. Sifati rosa zo'r essensiyalarni men ishlatib ko'rdim qizlar. Bir videosini chiqarib beraman. Ham narxi arzon, ham sifati ham yaxshigina ekan. Ko'ringlar, mana bunaqa har xil so'mchkalar bor. Uy sharoitida ishlatishingiz mumkin bo'lgan yoki bolajoningizga olib berishingiz mumkin bo'lgan so'mchkalar, uy uchun hid tarqatuvchilar va hid shunaqa tarqatib beruvchi apparatcha ham bor. Apparatcha 50 ming so'mdan ichiga narsa solib qo'ysa ancha vaqtgacha ishingizga yaraydi, chunki apparatchi to sinib qolmaguncha sizlarga xizmat qilib beradi. Qizlarjonlar, bugungi videoyimni ko'rganinglar uchun, vaqt ajratganinglar uchun kattakon rahmat. Agar mabodo sizlarning miyangizga kelgan biror bir savol bo'lsa, tushunmagan joyinglar bo'ladigan bo'lsa, bemalol aynan shu yerga, ya'ni YouTube pastiga sizlar videoyimni pastiga yozib qoldirishingiz mumkin yoki Telegramdan